yo'l harakati qoidalariga ko'ra transport vositasi harakatlanayotgan vaqtda quyidagi shaxslarga xavfsizlik kamarini taqmaslikka ruxsat beriladi avtomobilning orqa o'rindig'idagi o'n ikki yoshgacha bo'lgan bolalarga transport vositasini o'quvchi boshqarayotgan vaqtda avtomototransport vositasini yoki shahar elektr transportini boshqarishni o'rgatuvchi amaliy mashg'ulotlar instruktoriga homilador ayollar salomatligi xavfsizlik kamari taqish imkonini bermaydigan bemor yo'lovchilarga orqaga harakatni amalga oshirayotgan haydovchilarga aholi punktlarida harakatlanishda yo'nalishli taksi haydovchilari va taksining orqa o'rindig'idagi y yo'lovchilarga aholi punktlarida tashqi qismiga maxsus rangli grafik chizmalar chizilgan transport vositalari haydovchilari va yo'lovchilariga